Musulmon mamlakatlarida qadimda podshoh qasrda yashagan va uning maxsus kanizaklar saqlanadigan harami mavjud bo'lgan. Turfa olam, hozirgi videorolikda sizning e'tiboringizga 19. asr so'ngigacha mavjud bo'lgan haram va kanizaklar sohibi bo'lmuş Eron podshosi Nasiriddin shoh haqidagi ma'lumotlarini taqdim etadi. Nasiriddin shoh Eronning 4-chi shohi bo'lib, u mazkur mansabda aniqrog'i taxtda eng ko'p o'tirgan shoh sanaladi. U taxtga 1848-yilda o'tirgan va 47 yil mobaynida, ya'ni 1895-yilgacha Eronni idora qilgan. Nasiriddin shoh fotografiyaga o'zgacha mehr qo'ygan rahbarlar safiga kirgan. U 1870-yilda Tehronda rus fotografi Anton Servyuginga fotostudiya ochib berib, mashhur fotografga Eron podshosi saroyini va hatto haramdagi kanizaklarni ayrimlarini ham suratga olishga ruxsat bergan. Siz tasvirda ko'rayotganlar aynan Anton Servyugin ijodiga mansub foto asarlardir. 19. asr so'ngida Tehronda Nasiriddin shohning Guliston atalmish saroyi mavjud bo'lib, u shoh harami hisoblangan. Bu yerda shohning 100 ga yaqin kanizaki va xotinlari yagona osmon ostida hayot kechirishgan. Siz ko'rayotgan rasmlardagilar erkaklar emas, ayollardir. Bu davrda Eronda ayollarning bilinar-bilinmas mo'ylov qo'yishi urfga kirgan. Nasiriddin shoh haramidagi hech bir ayolga qanday bo'lishidan qat'iy nazar mehnat qilish taqiqlangan. Ular deyarli jismoniy mehnat qilishmagan. Haramdagi kanizaklarning barchasi ortiqcha vazndan aziyat chekishiga qaramay, ularga oziq-ovqat muntazam berib turilgan va ular hech narsadan kamchilik sezishmagan. Haramdagi oshpazlar har bir kanizakka alohida ovqat tayyorlagan. Bu holning har kuni 5 mahal takrorlanishi haram kanizaklari va Nasiriddin shohning xotinlarini semirib ketishiga olib kelgan. Rasmlardagi erkakka o'xshash ayollarning kiyib qo'ygan kiyimini andozasini shaxsan Nasiriddin shohning o'zi kashf qilgan. Endi kiyim hikoyasiga o'tamiz. 1873-yil Nasiriddin shoh imperator Aleksandr II tomonidan Sankt-Peterburgga taklif qilinadi va shu yerda u balet teatriga tushadi. Balet raqqosa aktrisalarining kiyimlari unga yoqib qolib, xuddi shu kiyimni o'z haramida kiyishlarini buyuradi va uni ozmoz o'zgartirib beradi. Rossiya fanlar akademiyasi tarix fanlari doktori Boris Dolgovning yozishicha, haramda saqlanadigan kanizaklarning hammasini ham rasmga olish ruxsat etilmagan. Ular ichida shundaylari bo'lganki, bu podshohga bular to'g'ri kelmaydi degan fikrni xalqda uyg'otmaslik uchun hammadan yashirin tutilgan. Ammo o'sha kanizaklar ham boshqalari singari podshohning shaxsiy mulk hisoblangan.